Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun sizlar bilan Xiaomi kompaniyasining Poco X3 smartfoni haqida batafsil gaplashib o'tishga harakat qilamiz. Poco X3 smartfonini birinchi o'rinda qutisidan nimalar borligini ko'rib o'tishga harakat qilamiz. Hurmatli obunachilar, mana bu yerda ko'rishingiz mumkin Poco X3 smartfonining o'ziga juda ham ajoyib joylashadigan himoya vositasi. Ushbu himoya vositasini maxsus ishlab chiqarilgan deb juda ham maqtadi Xiaomi kompaniyasi. Sababi antibakterial deb maqtashdi. Ya'ni bakteriyalar ushbu himoya vositasida rivojlanmaydi degan sabablarni keltirishdi. Ushbu ajoyib himoya vositasi va ushbu qutining ichida siz ko'rishingiz mumkin bo'ladi 5 volt 3 amperga teng bo'lgan 33 vatt quvvatlash imkoniyatiga ega bo'lgan adaptor mavjud bo'ladi va USB Type-C quvvatlash kabellari mavjud bo'ladi. Ushbu narsalarni pastga qo'yib turamiz. Menimcha hech qaysi telefonga o'xshatishning imkoniyati yo'q va siz ko'rishingiz mumkin 4 ta kameradan iborat bo'ladi va mana bu tepa qismida esa chaqmoq o'rin olgan bo'ladi. Old kamerasi esa telefonning o'rta tepa qismida o'rin olgan bo'ladi. Nuqtasimon shaklda atroflarida ekran bilan qoplangan bo'ladi. Poco X3 smartfonining atrof ramkalari alyumindan ishlab chiqarilgan bo'ladi. Orqa qismi esa plastikdan iborat bo'ladi. Telefonning oldi qismiga keladigan bo'lsak, IPS ekrandan foydalanishgan. Oldi qismida ham komplektda plyonka tortilgan holatda bo'ladi. Oldi hamda orqa qismlarida Gorilla Glass 5 himoya vositasidan foydalanishgan. Telefonning yon qismiga keladigan bo'lsak, bir paytda qulflab ochish hamda barmoq izini bajaruvchi tugmacha mavjud bo'ladi. Ovozni ko'tarib tushirish tugmachasi ham telefonning o'ng tarafida joy olgan bo'ladi. Telefonning tepa qismida boshqa smartfonlarga qaraganda birozgina bitta ko'p teshikchadan iborat bo'ladi. Ushbu teshikcha orqali stereo dinamiklarni sifatli chiqishini ta'minlash uchun qo'yilgan deyishmoqda smartfon sozlar. Ushbu teshikcha orqali siz ovozlarni ham eshitishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu yerda esa yana bir qo'shimcha mikrofon mavjud bo'ladi va infraqizil port, ya'ni maishiy texnikalarga pult vazifasini bajaruvchi infraqizil port mavjud bo'ladi. Telefonning tepa chap qismida bir paytda faqatgina 2 ta sim karta yoki 1 ta sim karta 1 ta microSD'ni qo'yib foydalanish uchun maxsus slotdan iborat bo'ladi. Telefonning pastki qismida 3.5 mm audio jack, Type-C quvvatlash o'rni, mikrofon hamda stereo dinamikdan iborat bo'ladi. Yaxshi tomonlaridan biri gamerlarimiz uchun deyishning sababi stereo dinamikdan foydalanilgan hamda ekran xususiyatlari 120 Hz da ishlay olishidir. Ekran xususiyatlariga yanada batafsil to'xtalib o'tadigan bo'lsak, 6.167 duyumga ega bo'lgan IPS ekrandan foydalanilgan. Ushbu IPS ekran Full HD Plus formatidagi videolarni ko'rsatish imkoniyatiga ega, ya'ni 1080p'ga 2400 piksel ko'rsata oladi. Endi aytib o'tadigan bo'lsak, 395 PPI bilan jihozlangan bo'ladi. Aytib o'tganimizdek, 120 Hz'ni tashkil qilgan ushbu smartfonda standart holatida 60 Hz bo'ladi. Bu smartfonda 2 barobar yaxshiroq natijani ko'rsatib berishgan. Ushbu 120 Hz'dan hozirgi kunda flagman smartfonlarda foydalanishmoqda, lekin ushbu Poco X3 arzon smartfon bo'lishiga qaramay 120 Hz'ni qo'llab-quvvatlash imkoniyatiga ega. Siz 60 Hz yoki 120 Hz'ni tanlab qo'yishingiz kerak bo'ladi. Bir paytning o'zida avtomatik rejim menimcha ko'rmadim, sababi yangilanish darajasini ko'rishingiz mumkin. 60 yoki 120 Hz'ni tanlashingiz kerak bo'ladi. Biz hozirda 120 Hz'ni tanlab qo'ydik va yana aytib o'tadigan bo'lsak, ushbu smartfonda Gorilla Glass 5 himoyasi bilan ham ekran tomonlama ham himoyalangan bo'ladi. Endi ajoyib joylashtirilgan kamera xususiyatlariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, do'stlar, siz buni nimaga o'xshatdingiz? Buni kommentariyga yozib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lardim.
Keyin aytadigan bo'lsak, siz telefon narxlariga qiziqadigan bo'lsangiz, bizning Telegram kanalimizga obuna bo'lib, kunda smartfon narxlari bilan tanishib borishingiz mumkin bo'ladi. Bizning Telegram kanalimiz kommentariyaning eng tepa qismida hamda opisaniyada yozib qo'yilgan bo'ladi. Bemalol o'tib obuna bo'lib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Endi kamera xususiyatlari haqida batafsil to'xtalayotgan edik. Asosiy kamerasi 64 megapikselni tashkil qiladi va qo'shimcha 13 megapikselli keng burchakda oladigan kamera, 2 megapikselli makro kamera, 2 megapikselli datchik vazifasini bajaruvchi kameralardan iborat bo'ladi. Ushbu kameralar orqali 4K'da 30 kadr olish imkoniyatiga ega, Full HD holatida, ya'ni 1080p'ga esa 60 kadr olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Old kamerasi haqida to'xtalib o'tadigan bo'lsak, 20 megapikselni tashkil qiladi. Ushbu 20 megapikselli kamera orqali 1080p'ga 30 kadr olish imkoniyatiga ega. Foto hamda video testlarini videomiz oxirida batafsil ko'rib o'tishingiz mumkin bo'ladi. Hamda ushbu Poco X3 smartfonida juda ham ko'p funksiyalari bor. Ulardan biri bir paytning o'zida ikkala kamerani, ya'ni oldi hamda orqa kameralarni ishlatish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Kino rejimlari va bir paytning o'zida keyin juda ham ko'p yana bir rejimlardan biri klonlash rejimlari mavjud. Tezlashtirish, sekinlashtirish, vlog, video kamera, tun panorama, juda ham ko'p qo'shimcha funksiyalari mavjud bo'ladi kameralarning. Endi telefonning eng narxiga munosib qilgan tomonlaridan biri bu uning protsessorlari hisoblanadi. Ushbu telefonda Qualcomm kompaniyasining Snapdragon 732G 8 nanometrli protsessordan foydalanishgan. Ushbu protsessor Snapdragon 730ning keyingi avlodi hisoblanadi. 730G protsessori ham o'zini juda ham yaxshi ko'rsata olgan. Protsessor tomonlama Adreno 618 video protsessori ushbu protsessorga ko'maklashadi. Xo'p, telefonning maqtaladigan taraflaridan biri ushbu protsessori hamda narxlari hisoblanadi. Hozirgi kunda O'zbekiston bozorlarida 250 dollarga 6 ga 64ligini, 270 dollarga esa 6 ga 128 GB doimiy xotiraligini xarid qilib olsangiz bo'ladi. Ushbu Poco X3 smartfoni hozirgi kundagi Samsung kompaniyasining A71 smartfoni bilan bemalol raqobat qila oladi. Mi kompaniyasining o'ziga keladigan bo'lsak, Note 10 Lite o'rnini bosa oladi, hamda Mi 9T smartfonini o'rnini ham birozgina bo'lsa ham bosa oladi va Vivo kompaniyasining V20S smartfoni bilan ham bemalol raqobat qila oladi. Ushbu 250 AQSh dollariga bundan yaxshiroq smartfonni topish menimcha birozgina mushkul vazifa hisoblanadi. Agar siz 250 dollarga ushbu Poco X3 smartfondan ko'ra yaxshiroq smartfonni bilsangiz, buni izohlarda yozib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lardim. Poco X3 smartfonining batareya xususiyatlariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, 5160 mAh ga teng bo'lgan batareya joy olgan bo'ladi. Ushbu batareyani aytib o'tganimdek, 33 Watt tezkor quvvatlash imkoniyatiga ega. Ushbu imkoniyat orqali yarim soatda 62%gacha quvvatini to'ldirib olsangiz bo'ladi. 1 soat u 5 daqiqada esa 100%gacha quvvatini to'ldirib olishingiz mumkin bo'ladi. Keyin ushbu Poco X3 smartfonida NFC'dan ham foydalanishgan. NFC'ning yaxshi tomonlaridan biri, hozirgi kunda O'zbekistonda birozgina bo'lsa ham ish boshlandi. Humo kartalarini ulab olsangiz, NFC orqali humo kartalarini o'rniga bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Va ushbu smartfonda IP53 standarti ham bor, ya'ni changdan himoyalangan bo'ladi. Suvdan emas, hurmatli obunachilar, yana Poco X3 smartfoningiz bo'lsa, suvga tiqib ko'rishni tavsiya qilmayman. Faqatgina changdan yaxshiroq himoya qilingan bo'ladi. Endi ushbu smartfonning video hamda ovoz testini qilib ko'rishga harakat qilamiz. Hurmatli obunachilar, mana Poco X3 smartfonining ham ovoz ham video testlarini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Stereo dinamik. Tarafdan chiqish.
Endi Poco X3 smartfonining AnTuTu benchmarkdagi test sinovlarini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. 273437 ballni to'play olgan. Menimcha ushbu natija ushbu telefonning narxiga nisbatan anchagina yaxshi. Batareykasini ham ko'rishingiz mumkin 0% ga kamaygan. Lekin telefonni 12 gradus qizidi deshmoqda. Telefonda menimcha umuman qizishlar sezilmaydi, chunki telefon maxsus qizmaydigan shaklda qilib ishlab chiqarilgan bo'ladi. Juda ham ko'p funksiyalar bor qizmasligi uchun. Endi ushbu smartfonda PUBG Mobile o'yinini o'ynab ko'ramiz. Menimcha juda ham ajoyib bo'ladi. Sababi stereo dinamik 120 Hz li ekran yangilanishi bilan menimcha anchagina yaxshi natijalarni ko'rsata olamiz. Mana hozirgi paytda ko'rishingiz mumkin 24% quvvati bor. Hurmatli obunachilar, mana ko'rishingiz mumkin 15 daqiqa davomida PUBG Mobile o'yinini o'ynab ko'rsatdik. Umuman qotishlari yo'q, video sifati juda ham ajoyib. Eng yaxshi tomonlaridan biri 120 Hz shu smartfonni ishlatsangiz bo'ladi va stereo dinamik orqali ovozlarni juda ham ajoyib holatda eshitib mazza qilib o'ynashingiz mumkin. Ovozi balandligida hattoki telefonning orqa taraflarida ozgina zirillashlar ham bo'lmoqda. Sababi menimcha bu smartfonning yaxshi tomonlaridan biri deb ayta olamiz. Lekin bitta minuslardan biri 15 daqiqadan birozgina ko'proq o'ynagan paytimizda 5% quvvat sarfladi. Bu boshqa smartfonlarga qaraganda birozgina ko'proq deyishimiz mumkin bo'ladi. Endi mayli stereo dinamik biz sifatni tanlab batareyaga ko'proq ketishida tarafdorimiz. Endi foto hamda video testlarini ko'rib o'tishingiz mumkin bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana Poco X3 telefonining 4K 30 kadr olish imkoniyati ko'rishingiz mumkin. Mana telefonlar stabilizatsiyalarga ham juda ham katta e'tibor berishgan. Kattaroq maydonlarda ham hozir ko'rsatishga harakat qilamiz. Mana kattaroq maydonlarda ko'rishingiz mumkin. Mana ozgina yugurib ko'ramiz. Endi bu holatda 1080p ga 60 ta kadr olish imkoniyati baho berishingiz mumkin. Stabilizatsiya haqiqatdan ham ajoyib holatda ishlab chiqarilgan. Oddiy holatda yurganingizda ham yaxshigina ta'sirlarni olish imkoniyatiga ega. Endi Poco X3 telefonining frontal kameralarini ko'rishingiz mumkin. 1080p ga 30 ta kadr olish imkoniyati mavjud. Stabilizatsiyalarga ahamiyat beramiz. Barancha yaxshi holatda. Endi ko'rishingiz mumkin, bir paytning o'zida ham frontalni ham asosiy kamerani ishlatish imkoniyati.